Roza tutuyoruz hammalarımız. Köp savollar boladı Ramazan haqida, rozani buzadigan narsalar haqida. Saharlikka uxlab qolishlik bor narsa, uyqu bir o'limdek narsa. Budinlikni qo'yasiz, telefoningizni qo'yasiz, xotiningizga tayinlaysiz, bari uxlab qolasiz. Shunda bizi o'zbeklarda bir gapi bor. Uyg'ani boq deydi, bir piyola choyni suvni ichib, og'zingni yopib olasan deydi. Bu xato narsa. Bir narsa yemay, bir narsa ichmay niyat qilasan. Nechida tursa, o'sha uni namoz vaqti, o'sha uni saharlik vaqti. Tursin. Darrov saharlikka niyat qilib, og'zini yopsin. Bir narsa yemasin. Bir narsa yesa, o'sha kuni roza bo'lmaydi bu odam. Xo'p, rozador odam atir sepishligi yaxshi emas. Atırını ya ki günlü hidlaşlığı yakışmasın. Lekin rozanı buzmaydı. Rozadar adam kan aldırışı mümkün. Hicama yoludan ya ki tamırdan bürüge kan bir donörlük kılmakçı olsa bu ya mümkün. Rozanı buzmaydı bu narsa. Kayıt kısa rozanı buzadı buzmaydı degen iki de gel var. Qorni ochib qolgan odam baribir bir yangilanish bo'ladi-ku. Shunda qayt qiladi. O'zi kelib ketsa zarar yo'q. O'zini majburlab tashlab yuboray desa, ko'p kelsa og'iz to'ldirib kelsa rozani buzib qo'yadi bu narsa. Taomda tatib ko'rishlik yaxshi emas. Powerlarga tavsiya shundayki, taomda tatib ko'rmasin. Mutaxassis bo'lsa o'zi tuzini ko'raversin. Eri uğradığın hatun bolsa tatip görsem ayrı. Lekin yutvarmasın hop. Tatipdi de teşavaradı. Hop. Rozadar adam uxlab qopti, ehtilom bo'pti. Junub bo'pti, g'usl vojib ekan. Rozani buzmaydi bu. Yuvinadi, ibodatini davom ettiraveradi. Ayol kishi roza tutayotgan paytda kasal bo'lib qoldi. Ha, oyda bir kasal bo'ladigan kasali bo'ldi 3 kunmi 4 kunmi shu kunlarda kasal bo'lishiga rozasi buziladi buni. Rozasini davom ettirmasin. O'sha 3 kunmi 5 kunmi 10 kunmi kasallik vaqtlarida roza tutmay turadi. Ramazondan keyin tuzalganda qazosini tutib beradi. Ukol olish haqida ko'p savol bo'ladi. Tomirdan olmasa, yon boshiga olsa yoki qo'liga, bilagiga olsa rozasi buzilmaydi. Bunga hamma ittifoq qilgan. Tomirdan olsa rozasi buziladi. Burni bitib qolgan odam menga o'xshagan. Buni yon boshiga mas sursin mayli. Burnini ochadigan. Chachadigan narsa yoki quyadigan narsa chiqmasin. Nafas qisadigan odamlar, astma kasal odamlar aerozol ishlatsa, gaz shaklida chachadigan bo'lsa, yaxshi apparat bo'lsa qisin. Suv shaklida chachadigan bo'lsa, rozasini buzadi. Topma. Baraka topinglar. Alloh taolo ramazonlarimizni qabul qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.